So'raganlar uchun 500 kilo motorimiz yangisidan keldi. 5 ariq moto modelidan, arqa balonlari yumshog'idan keldi, kattasidan, 1 tonnaligidan. Xo'p, bularda oldisi жидкий tormoz bo'ladi. Oldi лобовой va faralari juda yumshoq narsa. Xo'p, bularda Miya motori 2000 vatt. Xo'p, bularda narxi 12 million 300 ming. Доставка siz narxi bu. O'zlaring kelib olib ketishlaring mumkin. Yoki доставка sini ham kelishsalaring bo'ladi. Telefon nomerlar qoldirib qo'yamiz. Xo'p, bularda ichida полик, ключ, домкрат, kaska, зарядник, sertifikati va боковой. Hamma narsasi bor, kolonkasi ham bor, hamma narsa ishlaydi. 95lik 087 25 26, bemalol telefon qilib, narxlarni so'rashib, savdolashishlaring mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Bog'dod tumani, Katta stadion svetofori yonida. Bu motorolimiz 500 kiloli, orqasi katta balon motorolimizdan 4 dona keldi. Ulgurib qoling, telefon qilib savdolashishlaring mumkin.